Balansin bir kishi deb. Quloq, hamma yo'q ekan aka. Akalar, Mana qarab turing. Xudo xohlasa, lekin o'tayam zo'rlar ekan. Mana jonivorni olib kelingda. Quloqni qarang Mana aka. akalar. Masalan, Umuman. Umuman bitta like bosib qo'ying, bo'ldi aka. Shaygacha ko'rib, shuni like bosmasangiz Siz endi uchun uyat ham bo'ladi. aytyapman, bitta tugma bo'lishi mumkin. Men uchun motivatsiya, shu. Qarang quloqni. Mana qarang. Akalar, gap yo'q lekin. Haqiqiy uka aka. zo'rini olib kelibsiz. 13 dona. Hoji aka, videoni boshidan oxirigacha ko'rib, like bosib turing. Bugun o't qo'yaman, ishonavering. Bugun boshqacha video bo'ladi, Murodjon aka. Bormisiz uka? Obunachilaringiz like bosib tursin, doim shaydaman, Murodjon aka. Men. Yo'qolib qolyapsiz uka. Qo'ylarni zo'rlaridan olib kelganman aka. Liniyalik, Tozalaridan, tozalaridan. liniyaliklaridan aka. Like bosib qo'llab-quvvatlab tursin, bo'ldi aka. Men bugun narx sindiraman. Boshladikmi? Boshladik aka. Boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimizda ashaddiy obunachilari. Mana unaqangi sovliqda haqiqiy zo'rini, mana unaqangi tozalarni ishqibozlar. Akalar, xudo xohlasa bugun sizlarga mana shu Diyorbek ukamiz qo'ydi zo'rlaridan aka taklab tashladim obunachilaringizga. Narxini ham o'ta yengil qilib beraman deyaptilar. Xudo xohlasa bugun gapga javob qilamiz a. Aka, javob Murodjon aka, do'ppili bola aka, lavuz qildimi, bo'ldi aka. Tamom. Hop, O'ylanmay. birinchi partiyamizga urg'ochilardanmi uka? Birinchi partiyamizga urg'ochilaridan aka. Urg'ochilardan, mana undaqangi o'zi tulayotgan variantlardan akalar. Asosiysi tish yoshlaridan aka. Tish yosh variantlardan. Uka, yoshlari qanaqa? Yoshlar, Murodjon aka, 2 tish, 4 tish aka. 2 tish, 4 tish. Ha, Mana olti jonivor tishi ham bor qarang. aka. Quloqlarini. Mana. Lekin tozalari ekan, mana akalar qarang. Yungi shunday qilsangiz tulab ketaveradigan o'zi tulayotgan variantidan. Yoshi yoshmi uka? Yoshi o'rta yosh aka. Tish ekan ha jonivor. O, qaranglar. Yosh. Mana bu quloqlarini qaranglar. Bu ham tulayapti ekan jonivor. Bu ham 2 tish. Bu ham 2 tish aka. Uka, bugun haqiqiy yorvoribsiz-da jonivorlarni. O't qo'yaman deyapman, Murodjon aka. Narxi yengil bo'ladimi narxi? O'ta yengil aka. Narxi nechi puldan? U quloqni qarang, quloqni. Yedi eshikilari zo'r a. 5 millionni pastida bo'ladi aka. Qancha pastida bo'ladi? Ancha pastida bo'ladi. Tamom, qaranglar, jonivorda akalar, yuzini tiniqligini qarang. Akalar, Tishiga ham ochiq. bu menimcha dalavach shekilli, Diyorbek. Murodjon aka, Lekin yelillari qo'zg'ab qolibdi akalar jonivorlarni. Qaranglar mana. Jonivorlarni haqiqiy tiniqlari ekan, u quloqni qarang. Xo'p, son nechi dona? Soni, Murodjon aka, 12 dona. 12 dona. Ha, 12 dona. Zo'rlari, tiniqlari aka. Maza qilib boqaman deganlar. Dalavach aka bular. Hop, bunaqa semiz ya boshqa emas aka. Menda Yem ko'rmagan variant. Yem ko'rmagan aka, dalavach shu ajriq pajriq o't po't yeb yurgan o'zida. Yemni shunday qoraga olib kirib berishadi, xudo xohlasa barakasini topishadi. Akalar, mana jonivorlarni ko'raverasizlar haqiqiy. Bo'lmagan deydi Murodjon Xo'p, aka. bo'ldi, nechi puldan beramiz uka bularni? Bularni aka, hop, 12 tasini bir joyga olishadi. Xo'p. 4 million 800 ming so'mdan berishadi aka. Yo, Duo qilib uka, boqish bu. 4 million 800 ming so'mdan. U 4 million 800. Qarangda, buni 5 pastda dedingiz. U 200 ming so'm pastida qilmaylikda uka. Jonivorlarni qarang. Akalar. Yoshini bitta ko'rsataylik, tushunayapman mana. Ishqa aka. Mana jonivorni qaranglar. Zo'r aka. Haqiqiy kuchida qilich bo'lib yotibdi. Xo'p, uka, bo'ldi, buni ko'p maqtamaylik, narxiga tez o'taylik. Bo'ldi aka, 4 million 800 mingdan. 4 million 400 dan. 4 million 700 mingdan bo'lsa-chi? 4 million 500 dan. 4 million 600 ming so'mdan berib yuborsam nima deysiz? Aniqmi? Aniq, o'ylanmasdan aka. Gap yo'q. Ketaveradi. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 4 million 600 ming so'mdan 12 dona. Реальный narx aka, unaqa fake mek emas aka. Kelishsa aka, 4 million 600 mingdan mana shu qo'ylarni bermas. 12 donasini berasiz. Ha. Do'ppili bola bitta gapiradi mana shu. 12 tani shunday beraman aka. Sevib olishadida bir xil endi kelyapti. O 5,5 million, 6 millionlik qo'yimdan chiqib 4 million 600 ming chiqardim deyapti aka. Unaqa Unaqa emas. Ha, mana. Mana shu videodagilar akalar 4 million ketdi 4 million 600 ming so'mdan. Bitta solishtirib olishaveradi aka. Telefon ham qilishaversa aka. Kelib ko'rolmaydigan akalarim ham bo'ladi. Telefon qilishsa aka. Videomi lan? Video YouTube'da turadi. Video YouTube'da turadi. Bitta solishtirib olishaveradi. Monoqo'yni sotdimmi, monoqo'y bo'lib bormaydi, Murojaat. Hech qachon. Umuman aka, bunaqa ish umuman menda yo'q. Tepada Xudo ko'rib turadi aka. Gap Ketaveradi aka. Unaqa Demak, yolg'on gap, unaqa narsa. 5 million 6 millionlik hali arashanlar ham bor. Bor aka, Ko'rib tozalari turishadi. Chiqadi aka bugun. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursin, bo'ldi aka. Bugun haqiqiy liliyaliklarni olib kelganman. Hoji aka, shaygacha ham layk bosmadingiz, bitta laykni bosib qo'ying, Hoji aka. 4 minut bo'pti. Ha. 4 minut ko'ra layk Umuman bosmabdilar. Bu pul mul boshqa narsa talab qilmaydi. Bitta laykni bosib qo'ying, qizartirib Hoji aka. Xursand Ketdi. bo'lib qolaman. Keyingi partiyamizni olib chiqamiz, bo'lmasam akalar, xudo xohlasa zo'rlari hali oldinda. Keyingi partiyamizga o'tdik. Keyingi partiyamizga brendlaridan. Mana shu brend taniysiz-ku, jonivorlarni qaranglar. Haligi belida T harfi bor qo'ylar. Bilasizmi, o'ta udor bo'ladi, ha, haqiqiy jonivorlar. Qo'ylarga aka belgi qo'yiladi-da. Toza Xo'p, son nechdan aka? Soni bilan aka 10 ta bir pachka bitta obunachimizga. Bir pachka. Ha, bitta Lekin bu obunachimiz. quloqlarni Maza qilib qaranglar boqadi akalar. Sovliqlarni haqiqiy zo'rlardan ekan. Jonivorlar Aka, hammasi yelin qo'zg'ab Yelin qolibdi, qo'zg'ab, ancha bo'g'oz ancha. variantlaridan biroq Bu qaranglar mana akalar. Hammasi yelin qo'zg'ab qolgan tayyor variant. Qo'chqorni boru. Zo'ri bilan yurgan, toza arashan qo'chqori bilan yurgan. Tozasi bilan yurgan. Hammasi yelin Xudo xohlasa akalar. Osilib aka bilinib yotibdi aka. Yuzni qarang akalar, vitni haqiqiy vidi bor qo'y olsangiz ertaga yutkazmaysiz mana. Mana qarang jonivorni yelinini. Hop, 10 dona dedingiz bir pachka. 10 dona bir pachka bitta obunachimiz maza Xudo qilib. xohlasa maza qilib, boqib, ko'paytirib akalar. Rangi toza aka, yuzi toza, quloqlari ham o'ta uzun, chiroyli g'uvajlar aka. Yoshlari qanday uka, yoshlari? 2 tish, 4 tish. Zo'rlari tamom. 2 tish, 4 tish. Xudo xohlasa. 6 kishi ham bor. 6 kishi ham bor. Mana qarang jonivorda akalar mana. Sizlar uchun mana qarang 4 tish ekan. Bu qulog'ini bitta ko'rsating-da mana. Akalar, qarang jonivorlarni. Haqiqiy 10 dona lekin 100 tani ichidan saralab olinganlar akalar. Narxi Murodjon aka yengil aka. Narxi yengil, ha, unaqa baland emas. Ha, 2 tish, 4 tishi. Bo'g'oz qo'ylar deb kelyapman. Bu Chiroyli qaranglar qo'ylar deb jonivorlar. kelyapman. Nechi puldan qilib beramiz bo'ldi ku? 6 million 200 ming unaqa narxi yo'q aka. Dangal ayting. Bularni hammasini olishadi aka 5 million 700 ming so'mdan berishadi. Ya, Obor uka kelishtirib 5 million 300 dan. Qorasiga qana berib kelaman. 5 million 300 dan. Yo 5 million. Bugun dangal dangal qo'yib yuboraylik. Shunday tars tars. Bo'ldi aka mana naq bo'g'ozlar. Aka qo'ylarni qarang. Ha shuni yoshini ham bitta ko'rib qo'yaylik uka. Shunda qo'lingizga kirdi mana. Aka mana qarab. Mana. Akalar, qo'yib yuboring-da. Mana. Akalar, ajrab qolgan. Mana yoshi ham 4 tishga endi chiqibdi. Yuzi ham hamma yo'q aytaveradi aka qo'ylar xudo xohlasa. Bo'ldi. Bo'ylari ham yaxshi. Pulini aytsin puli ham. Uka bir narsa desin 5 puli ham. million 600 ming so'mdan. 5 million 600 ming so'm. 5 million 400 danmi? Yo 5 million 400 ming so'mdan bo'lmaydi. Bo'pti, kelishtirib gapiring bo'ldi kelishyapti. o'zingiz. Gapiring bo'ldi. Yo, Bola degan. aka. Ya o'zingiz dangal bolasiz uka, sizni hamma taniydi. Hamma taniydi. Hamma taniydi. Like Dangal bosib gap. qo'yishadi. Bosib qo'yishadi. 5 million 500 ming so'mdan berishadi. Ketdi. Otangga rahmat do'ppilib olishadi. Mana shu bo'g'oz qo'ylar sotib. Gap yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 5 million 500 ming so'mdan Mana shu qo'ylar aka 6,5 million chiqmay chiqyapti aka. Do'ppili bolada xolos aka. Mana. Qaranglar Aka, jonivorlarni akalar mana. Buni Buni qarang. qo'yni qarang Tishini ham bitta ko'rsatib qo'ying uka. Mana Mana aka, ikki tish aka. Qo'yib yuboring. Yoshi. Akalar, Razrez, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari примерно 80 atrofida ekan, ha. 80 ga olibsan aka. Qaranglar akalar, shoshilib telefon qilib akalar aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyamizni olib chiqamiz. Shoshilib qoling. Keyingi partiyamizga suyagi yirik, haqiqiy akalar, qulog'i boshlari toza, o'zi uzun variantlardan. Bu sovliqlarni qaranglar akalar, baho bering. Sovliqlarni lekin haqiqiy zo'rlaridan kelibdi uka. Murodjon aka nomer 1 deydimi, nima deydi aka? Qo'y. Qanaqalaridan keldi? Ko'proq kelibdi shekilli uka. Qo'y serob aka. Qo'y serob. Ha, qo'y o'ta ko'p. Xohlasa lekin akalar, mana qaranglar, ichida mana bunaqa toza-tozalari ham yo'q emas akalar. Zo'rlari bor, xudo xohlasa, dumba razrezlari ham cho'tki akalar, maza qilib qo'y qilib olib yuradigan. Asosiysi Murodjon aka bo'g'oz deb qo'y. Bo'g'oz variantlari ekan a. Son nechta dona? Soni Murodjon aka 20 dona. 20 dona. Ha, 10 ta 10 ta bo'lib olsa ham bo'laveradi. 10 ta 10 ta kelib 5 ta 6 ta ham tanlab ham olib ketishaveradi. aka. Bitta Hop. olishmaydimi aka? Yoshlari Yoshlari Murodjon aka, hop, 4 tishda. asosan 4 tish. Asosan 4. Sovliqni qarang akalar, vidini, quloqlarini qaranglar, jonivorlarni akalar. Haqiqiy lekin sovliqni o'ta ham chiroyli kelishgan variantidagilar ekan akalar. Yoshini ko'rib qo'yaylik-da shuni. Mana 4 tish ha jonivor. Yaxshilab oching. Mana 4 tish. Hozir kommentariyaga bir kishi shunday keladi-da, tishini Yozadi. yaxshi ko'rsatmadingiz deb yozadi. Точно. Quloqlarni qaranglar Murodjon akalar. aka, bo'ylari ham keyin aka pakan emas-da. Bo'ylarni o'lchab o'tamiz hozir ha. Zalavach aka. Unaqa semiz emas aka. Suyakchan chiroyli qo'ylar aka. Tug'ishga lekin Ha, zo'r bo'ladi-da uka, yemga- semiz bo'lsa qiynaladi. Qiynaladi, ha, semiz bo'lsa aka. Og'riqroq o'sha rosa hali спортивный formada deydi-yu. Kuchida qo'ylar. Xo'p, bo'lmasam uka narxida buni gap. Narxi yengil aka narxi. Do'ppili bolada aka narxi. Bo'ylarni ham bitta o'lchab o'tib ketamizmi? Realni realni. Bo'ldi, mana qo'ying metrda. Narigi tomonni qo'ying. 85. Aka, qo'ylarni bori O'zlari asosan ko'rib olasiz. aka. Mana, xotirjam o'zlaring ko'rib olaverasizlar, akalar. 80 plus aka 85 qo'ylar. pilisini yana bitta olib kelingda. Boy bitta. Xudo xolasa 7 ishtilari zo'r a uka. Aka, bir haftasini bor aka. Do'ppili bolalar olishyapti, o'ylanib o'tirishmas aka. Yemagani, ichmagani, yo'talgani menga tan aka. Xotirjam. Akalar, mana qo'ying buni ham. Akalar, mana o'zlaring xotirjam ko'rib olaverasizlar. Mana akalar, yerda metrimiz mana 85 plyusda narig'iga qo'ying, mana kichikrog'i akalar, eng kichikrog'ini mana o'zlaring ko'raverasizlar. Eng kichikrog'i ham akalar почти 80 ga tortyapti. Qo'yib yuboringda, mana bilinadi, shu eng kichikrog'iga bilinadi, qo'ying. Mana qo'ylarni ichiga qo'shib yuborsangiz akalar, mana o'zi kichkinaligi ham bilinadi. Aka, haqiqiy. Xudo xolasa 80 85 ga olishaveradi, ha. 85 ga olishaveradi. Quloqlari ham uzun aka, quloq joylashuvlari ham haqiqat tobida zo'r joylashgan aka. Murodjon aka, bilsangiz aka, hamma aytadida, qo'yni birinchi o'rinda yuziga qarab ol deyishadi aka. Yuzni qaranglar Yuzini qarang akalar, aka. Yuzni. Vidlik qo'yiladi aka, chiroyli qo'yiladi aka. Uka, 100 deymiz, yoshini ham ko'rish Yoshini kerakda, ham yoshini ham oching mana. 4 tish. 4 tish jonivor. Yaxshi ko'rinyapti. Bunisi ham akalar, Narisini ham ochib ko'r. Mana. Mana bu ham. Akalar, aka. Ho, qaranglar quloqni. Ширина sini kattaligini ham qarang aka. Haqiqiy lekin akalar qo'ydi. Zo'rlari, aka. Haqiqiy zo'rlari, tozalari yig'ilgan. 20 dona dedingiz aka? 20 dona aka. Suyakcha mo qaranglar mana. Bitta bitta ko'rib olaverasizlar akalar mana. 4ta, 5ta, 6ta sotaveraman aka, qizig'i yo'q. Ketaveradi. Umuman. Narxichi, narxi. Menga narx tushib qolsa bo'ldi aka, Bo'ldi. tarz sotaman, bilasiz. Narxi. Narxiga keladigan bo'lsak aka, bularni 6 million so'mdan aka xayriga o'tib beraman aka. Yo, uka, bo'lmadi bu gap. Yo, Bo'lmadi. 6 million Yo, yo. Yo, bo'lmadi, uka. 5 million 300 mingdan berib yuborasiz buni. Точно 5 bilaman. million 300 mingdan. Ha, berib yuborasiz. Xursandmisiz? Xursandman. Ha, xursand bo'lavering aka. Yo, dangal. Boladan qilib gapiring, o'ng qarang qo'yiladi, akalar, jonivorlardi. Haqiqiy mana oyoq qo'llari ham baquvvat. Yelinlari hammasiniki akalar qo'zg'ab qolgan. Endi aylantirib, bo'pti, aylantirib. Mana akalar hammasi bir tekisda, yelinlari akalar qo'zg'ab qolgan. Xo'p, uka, narxini kelishtiraylik, buni bo'ldi 5 million 300 mingga. 58 dan. Ya, dangalga dangal ke degan uka. Men 208 dan tushaman, 100 100 dan qo'shib turing bo'pti. Men Bo'pti, 200 dan. 5 million 400 dan. 56 dan bo'ldi. Otangga rahmat. Yo, bo'lmadi. Otangga rahmat deyishadi. 54 dan ketdi. Yo, Bir 56 eshitding, dan. bir joyga olishsa ketdi Bor, uka. bor, 56 dan. Yo'q. Rozi rizochilik bilan 56 dan otangga rahmat deyishadi. Eshitib turing-da, siz har kuni video chiqaraman dedingiz. Video chiqarganingiz 2 kundan boz. O'shani yana yuvaylik 100 mingdan 200 ming Bo'ldi. 2 kunga ishtarab to'laysiz. 5,5 milliondan. Yo'q. Tortishsin bu, otangga rahmat. 54 dan Yo, bo'ldi. 5,5 milliondan hamma tortishsin. 54 dan bo'ldi uka. Qattiqlik qilmang. 2 kun video chiqarmaganingizga bo'ldi. Mana shu 200 ming ishtarab bo'ladi. 56 dan emas, 54 dan bo'ladi. Bo'g'oz Mana. qo'yiladi ya aka. Mana qaranglar. Jonivorlar akalar hammasi. Qarab turing. Qo'yni tekisligini ham bir ko'ring. Uni. Mana. Mana akalar, Aka. hammasi yelin qo'zg'ab qolgan. Quloqni qarang. Ketdi uka, bo'ldi. Gap Bor yo'q. aka. Berib yubordingizmi shunda? Ha, o'ylanmasang ket. Hop, ichidan 5 ta nechi pulga ushlab olishsin? Ko'zimni yumib turaman, bitta ham ushlab olsin. 5,5 ga. Gap yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 5,5 million so'mga любой ni ushlab olasiz. 5 million 400 ming so'mdan оптом iga yana xayrini qilib berasiz, ha? Bo'ldi aka, siz sezangizni men umuman o'ltirmayman. Gap yo'q, akalar. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turishsin Murodjon aka. Boshqa gap so'z kerak emas. Kelib ham ko'rishaveradi. Lokatsiyani tashlab beraman aka. 25 soat aloqadamiz aka. Xudo xolasa videoni ko'rishgan zahot aloqaga chiqish olsin. Oxirigacha ko'rib tursa aka, ishani zo'rlari hali oldinda aka. Zo'rlari, liniyaliklari oldinda akalar, xudo xolasa. Toza qonliqlari oldinda. Shoshilib qolinglar akalar, lekin soni oz. Biz keyingi partiyamizga o'tdik. Akalar, keyingi partiyamizga sizga вообще удар lar, ishoning. Bunaqa qo'y hali hech qayerda chiqqani yo'q, jonivorlarni qaranglar. Şimdi kavagidagi qo'ylarni obunachilaringizga Murodjon aka ilindim. Aka, Kavagidagilar. Ha, Bo'g'oz zo'rlari aka. hammasi naq ekan, a uka? Hammasi naq bo'g'oz aka. Jonivorlarni qaranglar akalar. Liniyaliklari aka. Mana. Haqiqiy liniyaligini boqaman deyapsizmi? Yo'q, buni jali qilmang, buni bo'ldi, qo'yib yuboravering. O'zi ehtiyot qilish kerak ekan. Qo'ylar xudo xolasa, menimcha birinchisiga bo'g'oz shekilli-ga. Birinchisiga Murodjon aka. Birinchisiga xudo xolasa, akalar birinchi, ikkinchisiga bo'g'oz variantlaridan. Hamma yo'q aytaveradi aka. Har tomonlama qo'y javob beradi aka. Tumshuqni qarang akalar, lekin haqiqiy akalar, ishoning, bu menimcha seleksiyaga yig'ilgan qo'y shekilli, Ha, uka. Bitta o'zimni tanish yaqin akamni qo'ylari aka, Qirg'izistonlik. O'zlari yiqqanlar Xudo xohlasa- aka, bitta bitta qilib. Bitta bitta qilib yig'ilgan qo'y. Ha, menga berdilar aka. Xudo xohlasa men ham sizni obunachilaringizga aka. Bir kishi beraman. Maza qilib quloqni qarang akalar, quloqni foydalansin bir kishi deb. Quloq kami yo'q ekan aka. Akalar, Mana qarab turing. Xudo xohlasa lekin o'ta ham zo'rlar ekan. Mana jonivorni olib kelingda. Quloqni qarang Mana aka. akalar, yuzni o'zi rangni, цвет ni qarang, o'ta ham chiroyli, вообще go'zal variantlarni. Soni nechta dona uka? Murodjon aka, 13 dona. 13 dona. Qo'ylar siqilib oldi uka bir joyga. Aka, bitta bitta o'sha ko'rlar qo'ylar. Qarang jonivorlar akalar, mashalloh. Aka, разрез deydi aka. Hammamizga nasib qilsin akalar, bu ham bilinib qolibdi ancha. Uni qaranglar. Yoshini ko'raylikchi uka. Mana aka. Mana. 4 Xolos, 4 tish. Endi chiqaribdi Aka, jonivor. qo'ylar og'riq ham emas aka, semiz ham emas aka. O'rta holda Спортивный formada. Ha, shunaqa. Murodjon aka. Qo'ylarni ham o'lchab o'tib ketamizmi uka? Obunachilarimizga mana u yelinni qarang, mana shu ham ancha bilinib qolibdi. Mana akalar. Xohlasa lekin aka. o'ta ham chiroylilar ekan mana. O'zlari ko'rib olishaveradi aka. Mana. Xotirjam 85. Hammasini kelgan aka, rangi ro'yi toza aka. Olib keling o'shani ham. Mana, obunachilar Alloh xohlasa sog'liqladi, lekin ishoning, haqiqiy nima deydi? Gavdasi unaqangi baland emas, Murodjon lekin aka, sifatiga Murodjon o'ta aka, ham gap yo'q. Telefon qilishadi aka, liniyalarni o'zim chiroyli qilib aytaman, Chiroyli qilib, tushuntirib, Xudo xohlasa tushuntirib, qolgan ma'lumotni akalar telefonda xotirjam so'raverasizlar mana. Bu ham ozgina kam. Hop, 85 plus degina bu ham ha, 85 ga bersa bo'laveradi. Xotirjam. Aka, метражный da dangaliga. Quloqni qaranglar akalar. Qarang aka, qo'ydi. Uzunlig'ini. Uka, narxichi buni? Borcha aka, qo'ylar. Narxi yengil aka. Dollarda deyaolmaysizmi ish qilib? Umuman unaqa gap. Qo'ylar lekin akalar ishoning, menga juda ham yoqdi. Qo'ylar haqiqiy разрез lari ham zo'r akalar, Xudo xohlasa. Kelib ko'rishsa aka, obunachilarimiz mana shu qo'ylardi aka. Kelib, Tavsiya ha, beraman. ustida. Ha, ustida savdolashaylik mana shu qo'ylardi aka. Tavsiya beraman obunachilarimizga. Lekin akalar ishoning, haqiqiy bir kishi olib buni qo'rasiga qamab qo'ysa, lekin haqiqiy sog'liqni zo'rini olgan bo'ladi. Haqiqiy maza qilgan bo'ladi. Xo'p, uka, yedi ishtilari zo'rmi? Bittasini uni beraman aka. Qo'ylar. Mana shuni ham qarang, jonivorda akalar mana. Haqiqiy uzunligi ham uzun-da akalar. Sog'liqlarni Mana tishini ham. Rangi ro'yi o'ta zo'r, rangi ro'yi mana. Jonivorni qaranglar. Haqiqiy rangi ro'ylari zo'r. Aka, qo'ylardi. Bitta bitta ajraydi aka, bitta bitta shunda tortsangiz qo'y ko'rinadi. Siqilinishda endi qanaqa tushyapti? Quloqni qarang, quloqni. Mana qarang. Akalar, gap yo'q lekin. Haqiqiy uka aka. Zo'rini olib kelibsiz. 13 dona bir yeri bir bitta qo'rani akaligi bilinib turibdi. Bitta qo'ra aka, bitta qo'radan chiqqan aka, bitta obunachimizga sotaman lekin. Nechi puldan berasiz bo'ldi buni? Shunday 13 tani bir tortarga olishadi aka. Eshiting, buni haqiqiy narxi sal balandroq. Buni ko'rinib ham turibdi. Ko'rinib ham Tushungan turibdi, inson oladi. Ha, aka. Bitta bola degan narx ayting uka. Murodjon aka, tushunmaydigan odamga bor bu. 5 millionga ham, 4 millionga ham, 3 millionga ham qimmat. 1 millionga ham qimmat kerak bu. Tushungan odam oladi aka buni. Qo'l tashlang Murodjon aka. Bo'larini, taqalg'anini aytaman aka. Dollarda O'zingizga ham to'g'ri, arzon kelmagan bu narsa. Yo'q, aka, liniyasi bor aka, toza vajla aka. Keyin birinchisiga aka, xudo xohlasa bo'g'oz aka. Birinchi, ikkinchisiga. Ha, birinchi, ikkinchisiga aka, bo'g'oz. Xudo xohlasa hammasi qo'chqordan, qo'chqorga ham aka, liniyalik toza qo'chqor bilan yurgan aka. Quloqni qarang. Chempion qo'chqor bilan yurgan aka. Chempion Ha, bilan yurgan. Telefonda aka tushuntiraveraman ma'lumotlarini. Hammasini shunday 13 ta Bir joyga olishadi aka, eshitib turing. 6 million aka, 600 ming so'mdan доставка sini qilib yetkazib beraman aka. Unaqa 720 dollar, 750 dollar, unaqa narx yo'q aka, dollarda emas. Taqalg'an aka lekin. Taqalgan. Ha, Gap yo'q. Beraman aka. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Haqiqiy tozasini boqaman deyapsizmi? Ko'paytiraman deyapsizmi? Eng muhimi akalar, ko'paytiraman deyapsizmi? Mana sizlarga akalar haqiqiy maza qilib ko'paytiradigan. Ishoning, bu hali bola beraverib sizni charchatib zeriktirib yuboradi akalar. Murodjon aka, bo'ylari ham aka aytyapman. 80 Quloqni qarang, quloqni. 85liklari ancha ko'p aka bayda. Xudo xohlasa akalar shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Tez aloqaga chiqsa aka. Tezda. Keyingi partiyalarimizga o'tdik akalar, bo'lmasam biz. Akalar, keyingi partiyamizga bir dona qo'chqorchani haqiqiy zo'ri. Kelishgan, o'ta ham chiroyli. O'zim tarbiya qilib qo'chqor qilib olaman deb qidirib yurgan insonlar bo'lsa akalar, mana bunaqangi oq yuz серьёзный variantidan. O'ta bo'lakchasi aka. Bir dona ekan, ha? Bir dona aka, tozalik uchun aka. Qo'ydi o'zim. Jonivorni qaranglar. Dumbasini bitta ko'rsating-da obunachilarimizga. Mana akalar, разрез i o'ta ham zo'r. Dumbasini разрез i o'ta ham zo'r akalar mana. Haqiqiy oq yuz. Yoshi qanaqa uka? Yoshi aka ko'rim ikki tish. Ikki tish endi chiqaribdi. Ha. Jonivor lekin haqiqiy nima deydi? Qo'zi sovliqlaringiz bo'lsa akalar qochiradigan, shunday qo'shib qo'ysangiz bo'laveradigan varianti. Qo'yni qarang aka. O'ta ham chiroyli ekan, ha. Ha. Hop. Uka, xudo xohlasa qo'chqor chiroyli ekan. Ha, zo'r aka, xudo xohlasa. Nechi pulga beramiz bo'ldi buni jonivorni? Aytaymi aka? Bo'ladiganini ayting. Taqalg'ani bo'ldi. Bo'ylari bir 80 atrofida bo'lsa kerak, a? Shunaqa aka. 80 emas aka, 78. 78. Bitta Ha, o'lchab ham 78. qo'yaveramiz, obunachilarimizga metrda olib keling. Lekin akalar qo'chqorni yuzi o'ta ham tiniq. Qo'chqorga aka 6,5 million berishadi bo'ldi. Mana. O'zi 80 ham chiqib qolar ekan-u. Jun turibdi. Juni ham Juni bor, ham ha, bor, mana aka. haqiqatdan. Mana aka, endi mana bunday bossangiz chiqadi 78. 78. Halol bo'lish kerak deydi-yu. Hop, uka, nechi pulga beramiz bo'ldi? Bo'ldi aka, obunachilarimiz duo qilib qo'yishadi. Ha, u 6,5 million unaqa narx yo'q. 64, Bo'ladigan qilib. 63, Danga. 62, Yo'q. 6 millionga olishadi. Yo'q, bo'ladigani. 59 gachi. Olishadi bo'ldi. Gap yo'q. Akalar, 5 million 900 ming so'mga mana shu qo'chqor yetib boradi. Dastavkasi ichida qayergacha? Toshkentgacha aka biz dastavkamiz. Shoshilib akalar telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Keyingi partiyamizga o'tdik bo'lmasa. Akalar, bir dona ona bolani haqiqiy chiroyligi maza qilib ko'paytiradigan tozasi. Uka, Zo'ri Murodjon aka. ona bola chiqmadi bugun deb turdim, bitta bo'lsa ham olib kelibsiz-da. Bir dona aka. O'ta chiroylisi ekan, Bolasini lekin, qarang ha. Aka kashtan hisor aka. Urg'ochim bolasi? Bolasi urg'och aka. Lekin Murodjon aka ona bolani eshittiring. Bo'g'ozni narxida qilib beraman aka. Bo'g'oz narxida ketadi. Bo'g'oz narxida ketadi mana. Ko'zlari ko'rib turgan. Nechinchi bolasi? Aka ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, ha? Ikkinchi bolasi. Lekin bolani qarang akalar, jonivorni. Haqiqiy kashtan qo'zini zo'ri. Hop, uka, yedi ishtilari zo'r, ha? Do'ppili boladan Turishni olishyapti qarang. aka. Unaqa yedi aldab ketadigan emas aka. Bo'ldi. Nechi pulga beramiz? Bo'ladigani bo'g'oz narxi. Bo'g'oz narximi? Ha. Bo'g'ozlar qancha bo'lyapti Murodjon aka? Endi 7 million, 7,5 millionga ham bo'g'oz bor, 5 millionga ham bo'g'oz bor. Chiroyli qilib qilib beringda endi misol bunday pichishganda ham narxiga to'g'ri kelsin. 6 million 800 mingga bo'g'oz qo'yib beryapti, to'g'rimi? Men ina bola qo'yib beraman bo'ldi. Dastavkasi. Ichida bo'ladi aka dastavka. Gap yo'q. Akalar 6 million 800 ming so'mga ona bolani lekin chiroylisi, haqiqiy mana unaqangi серьезный turadigan varianti. Akalar telefon qiladigan joyi Videoni og'rish ishonavering. ko'rib tursa Murodjon aka judona qo'zimda sira Tinig'i bor, ha? Shu og'rish ko'ryapti akalarim. Ketdi bular akalar. Bo'ldi, keyingi partiyamiz olib chiqdik, a? O'tdik Gap yo'q. Keyingi partiyamizga o'ta ham noyoblaridan eng muhimi toza haqiqiy Aka ko'paytiradigan. ro'zg'or bor variantlarida aka. Quloqni Jaydari qarangda qo'ydi akalar. pulni narxida ketaveradi. O'ta ham narxi arzon dedingiz, a? Ha, So'nggi partiyamizga quloqni qarang, quloqni akalar. Quloqni qarang. Hozir mana shu qo'zilig'i aka mana anchalik bo'lsa aka katta bo'lgandan keyin bir 25-26 chiqaveradida bu. Xudo xohlasa, a? Xolos aka, yaxshi niyatli. Akalar, haqiqiy 3 dona ekan, lekin chiroyli ekan. Zo'r aka. Mana qarang. Egiz tumorlari ham bor ekan. Qo'yib Murodjon yuboring. aka, hop, yosh oila bo'ladi Murodjon aka. O'shalarga tez qoladi. Yosh oyliklari 4 4,5 oylik. 4 4,5 oylik atrofida, xudo xohlasa, lekin chiroyli vaj ekan akalar. Tashlab qo'yib, qo'choq berib, uyda uyim katta emas, kichkina deydigan bo'lsangiz, mana shu uchovini tashlab qo'ying. Murodjon aka ariqlarni bo'yida o'tlatib tursa ham. Bo'ldi. Bo'ladigan nechi pulga beramiz bu uchovini, uka? 3 million 550 ming so'mdan o'ylanmasdan ketaveradi aka. 3 million 550 ming so'mdan? Otangga rahmat deyishadi, bo'ldi. Bo'ladigani. Bo'ladi qani aka? Realniy gap, a? Realniy kelishsa. Unaqa prang mirang yo'q. Yo'q. Bizda Dastavka qilib bermaysizmi? Kelishsa olib ketishsin deyapsiz. Dastavka ham qilib beraman menga. O'shani ichida, ha? Ha, o'shani ichida aka, kelishsin, ko'rishsin. Gap yo'q. Akalar 3 million 550 ming so'mdan mana shu qulog'i uzun shalpan quloqlar sizlarga yetib boradi akalar. Bo'lmasam akalar bizni qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun sizlarga katta rahmat. Sog' va salomat bo'linglar akalar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Like bosish esdan chiqmasin. Umuman. Umuman bitta like bosib qo'ying bo'ldi aka. Shaygacha ko'rib, Ha, shuni like shuncha. bosmasangiz Siz endi uchun uyat ham bo'ladi. aytyapman, bitta tugma bo'lishi mumkin. Men uchun motivatsiya, ta shu hoji akam like bosdi, yaxshi bo'lyapti ekan deb turib, yana chiqishda davom etaveraman aka. Gap yo'q. Like bosib qo'ying. Akalar, sog' va salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin akalar.